Orzu qilgan qahramon bo'lasiz, dada. Nima so'rasam olib berasiz, a? Boydan video kelibdi-yu. Nima dedi ekan endi? Video yaxshimisan? Sonlaring yaxshimi? Andijonda birov qulagan bomba yangilik qildi. Qiltiriqsiz baliq ochdim, oshna. Soyga, заправка ni oldiga. Bolalarga tez ayt, yetib kelish. Bugungi o'tirish menda. Va, o'zi rosa qorinam ochuvdi-da. Vallahi qilasan, moment, tez tez. Alo. Do'st. Ha, eshitdingmi, gruppaga Shohruh video tashlabdi-yu. Yangi baliqxona ochibdi. Ha? Soy заправка sini yonida ochibdi-yu. Tezda kelish, bugun ziyofat mendan deb katta ketyapti-yu. Bo'lish tezroq. Bolalar ham kech qolib ketdi. Telefon qilaymikin? Yana o'zlari ham kechdi. Lekin ana o'sha shoh o'tiribdi. Ke, kelishovi. Mehmonlar kutib o'tiribsan moshina. Kelishdingmi? Va alaykum assalom. Eriyman desam ham kelishmaysan. Ona, sen joyga ochibsan, ona. Ha? Kollo, sen ham keldingmi? Olib kel baladi. Qani, olinglar. Mazasiga baho berishchi. Ha, yoqmadimi? Yo'q, zo'r mazasi. Qali, baladi mazasi yoqdimi? KFC ham bor. Endi KFCni mazasini ko'rishasan. Olib kel KFCni. Ye, olib kel. Baliq KFCni ham bir akalaring mazasini ko'rishsin. Xo'p, biling, yangi olgan uyni remont boshlab qo'ydi. Hali ko'p bunaqa o'tirishlar qilib beraman. Yangi olib chiqqan mashinalarni arendaga chiqarib yubordim. Ishlatikka xudo xolasa. Ha, akkanchi. Uylandingmi, uylanmadingmi? Ha, uylandim. Uchinchisiga ham uylanib oldim. Shoh, o'g'li ham bor uni. E, qo'ysangchi, balig'ingni ye. Assalomu alaykum. Mirzayev Shohrubek kafe shumi? Alaykum assalom, keling, nima xizmat? Shohrubek zarilidi menga. Uni o'zlari o'tiribdi. Qo'lga tushdingmi sen? Shohrubek ikkita norasida go'daylaringizni alimentini ham to'lab qo'ying. 40 milliondan o'tib ketdi-yu. Shu yerga istab ketdi-da. Ey nomard. Bizga norasida go'daylarni haqqini yediryapsan ekanda. Maraz. O maraz, senga o'xshagan ifloslar jamiyatda ko'payib ketdi. Yosh bolalar o'qishni o'rniga sitofonni.